Assalomu alaykum. Bugun men sizlarga mikrovolnovkada 6 minutda keks tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman. Buning uchun bizga tuxum, kakao, soda+uksus, sut, un, shakar, yog' kerak bo'ladi. Salatviy yog' ishlatamiz, hidsiz yog'. Birinchi bo'lib tuxumimizni chaqib tog'orachamizga solib olamiz. Endi ustidan bir chimdim tuz sovoramiz va aralashtirishni boshlaymiz. Ustidan shakarimizni solamiz. Sutimizni solib yaxshilab aralashtiramiz. Yog'imizni solamiz, salat yog'i. Endi elagimizga un va kakaoni solib, yaxshilab elab sovolamiz. Endi sodamiz va uksusimizni solamiz. Va yaxshilab aralashtiramiz. Mana masallig'imizni aralashtirib oldik. Endi buni mikrovolnovkani idishiga xohlasanglar boshqacha idishlar, qoliplar ishlatishingiz mumkin. Mikrovolnovkaga mos sovolib, endi 6 minut, 7 minutda mikrovolnovkada pishirib olamiz. Mana pishib chiqdi. Mana tayyor holi. Mikrovolnovkada 10 minut qoldirgandan keyin olamiz. Mana olgandan keyin endi bu keksimiz sovigandan keyin ikkiga bo'lib olamiz. Mana ichlari pishgan, yumshoq. Endi ustidan sutimizni quyib chiqamiz. Xohlasanglar sirop quyishingiz mumkin. Men sut quyib chiqdim. Endi menda bir piola qaymoqli kremim bor edi. Shuni surib olamiz. Xohlasanglar sariyonli kremdan foydalanishingiz mumkin. Yarim porsiya glazur qilib oldim, shokoladli glazur. Uni ham ustidan quyib olamiz. Men shu usulda kichkina bo'lsa ham tort qildim. Ustidan kakosimizni sepib bezatib olamiz. Mana tortimiz tayyor bo'ldi. Yoqimli ishtaha.